Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga qaysi burch belgilari ostida eng go'zal odamlar tug'ilishi haqida aytib o'taman. Munajjimlarning fikriga ko'ra, ular har qanday odamni zabt etishlari mumkin. Kim nima deyishdan qat'iy nazar, lekin go'zallik va jozibadorlik insonning asosiy xususiyatlaridan biri bo'lib, unga ko'ra odamlar dastlabki fikrni shakllantiradilar. Va siz bilganingizdek, bu sayohat davomida birinchi taassurotdir. Munajjimlar burjining ko'plab belgilarini tahlil qilishdi va savolga javob berishdi. Shuning uchun qanday belgilar ostida eng go'zal odamlar tug'iladi? Ularga tom ma'noda qarshilik ko'rsatish qiyin. Arslon burji. Yulduzlar aytganidek, Arslon burjining eng go'zal belgilaridan biridir. Ular har qanday yo'l bilan o'z maqsadlariga erishadilar va buning uchun ular boshlarini bosib o'tishga tayyor. Ular ko'p vaqtlarini o'zlariga bag'ishlashadi. Shuning uchun ular har doim chiroyli va chiroyli ko'rinishga ega. Arslonlar ham ko'pincha diqqat markazida bo'lishadi, ammo olomon hali ham xunuk odamlarni sezmaydilar. Bunga rozi bo'lish qiyin. Ushbu belgining vakillari qarama-qarshi jinsini qanday maftun etishni bilishadi va buning asosiy fazilatlaridan biri tabassumdir. Chayon burji. Bundan tashqari, ko'plab munajjimlar jahldor chayon burjilari eng chiroyli belgilardan biri ekanligiga qo'shiladilar. Ular imo ishoralar, faol va hissiy suhbatlar va xatti-harakatlar tufayli boshqa odamlarning qarashlarini qamrab oladi. Ular orasida ko'plab modellar mavjud. Bu qisman yulduz mutaxassislarining fikrini tasdiqlaydi. Bundan tashqari, chayon burjilar juda kuchli irodali belgi bo'lib, ular o'z yo'lini topishga yordam beradi. Tarozi burjilari. Yulduzlarga ko'ra go'zal odamlar ro'yxatida ham bor. Arslon va chayonlardan farqli o'laroq, ular o'zlarining xotirjamligi va xotirjamligi bilan qabul qilishadi. Ular boshqalarni o'ziga tortadigan o'ziga xos xususiyatga ega. Bunda ularga tug'ma yaxshi tam yaxshi yordam beradi. Bu fazilatlarning barchasi boshqalar uchun jozibali tasvirni shakllantiradi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.